Nima? Nima qiling dedim men. Братишка larim chichyordi-ku. Chichvordimi? Chichvordim. Yo, правильно qilmagan ekanmi? Ha? Hozir 3 1 правильно ko'zini oldiga qilib, to'g'rimi? Menga qara, mana hammani oldiga sen bilan men qo'l berdik. Menga qara, yo. Tegmay, tegishni qilmaymiz. Men senga, men unaqa niyatdan kuraydigan emas, menga qara. Menga qara. Dedim, sen qara. Sen aytding. Nima deding? Barba deding, to'g'rimi? To'g'rimi? 100%. 100% shunda hal qilaylik. Nima kerak? Hozir men bir Soat nechiga bugun? Yo'q, sen bilasan, men tushunmayman. Man solimmi? По правилам. Bo'ldi, xo'p, tushunmarkansan. Xo'p. Sen nima degan, hammani oldiga Sen bilan biz temamizni sport hal qilaylik. Bo'ldi, menga qara. Odamlarga shu qiziq, bu yerga интересно. Menga qara, soat nechiga, shundan gapir. Bugun. 8ga. Kechasimi? Да, kechasi. Bo'ldi. Bo'ldi, давай. Qara, zalni berma. Любой zalga menga qara, men bo'ldi, любой zalga.